Bugun sayyoramizda 828 million kishi ochlik bilan yuzlashmoqda. Ayni vaqtda yer yuzi aholi har yili 1 milliard tonna oziq-ovqatni isrof qiladi. Bu esa ishlab chiqarilayotgan oziq-ovqatning 3dan 1 qismi degani. Isrofgarchilik yetishtiruvchidan xaridorga yetib borguncha bo'lgan barcha bosqichlarda yuz beradi. Buning esa tabiatga ham salbiy ta'siri bor. Mahsulot yetishtirish, ishlab chiqarish, ta'minlash jarayonida havoga chiqarilayotgan gaz emissiyasi, isrof qilinayotgan suv ko'lami juda katta. BMTga ko'ra, har yili taxminan 1 trillion dollarlik oziq-ovqat zoye ketadi. Agar bu oziq-ovqat isrof qilinmasa, 2 milliard odamning ehtiyojini qoplash uchun yetgan bo'lar edi.